bunda azizler yana bir narsa bor. Men buni o'zi gapirmay deyodim, lekin gapirmasak ko'p bo'lib ketyapti internetda. Oldin ham gapirganman. Faqat sizlardan iltimos va siz azizlar orqali boshqalarga ham yetkazishni xohlardik. Mana bugun yozilyapti. Bir gapni eshitganda uni oldin mulohaza qilish kerak. Shoshilmasdan buni zamirida nima yotibdi, nega bu gap bo'lyapti? Şu gapni gapirayotgan odam ahli ilim bo'lsa, demek biror bir hujjat dalili bordur degan savolda turish kerak. Bugungi kunda bir-birimizni dilimizga azor berib qo'yishlikning eng katta bir xavflardan bittasi bayramlarda bo'lyapti. Ba'zi bayramlarda aytamizki, bu bayram undoq ekan, bu bayram bundoq ekan. Ayniqsa mo yangi yil. Mana hozir hammada shu gap. Yangi yil qilsa undoq bo'lar ekan, yangi yil qilsa bundoq bo'lar ekan. Hatto kufrga hukm qilyapti, hatto shirkka hukm qilyapti. Xo'p, bunga o'zi aslida diniy nuqtai nazardan kim baho berish kerak, o'zingizlar aytinglar. Kim fatvo berishga haqli? Muftiy. Kim ulamolar? Fatvo. Endi qarang. Islom ulamolarining fikrlarini yetkazaman. Mani fikrim emas bu azizlar. Bu shaxsan mani o'zimni fikrim emas. Butun islom ulamolari bu Misr Doril Ifto va boshqa-boshqalar mani O'zbekiston musulmon ulamolari o'rganib chiqilgan narsa. Bayramlar 3ta bo'ladi. Diniy bayram bo'ladi. Musulmon bo'lmagan g'ayri dinlar bayrami bo'ladi va ijtimoiy bayramlarga bo'linadi. Dini bayramımız neşte? İkide. Kurban hayatımız ve Ramazan hayatı. Allah'a şükür. Bundan güzel bayram yok. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam Medine-i Munavvara'ya kegende arzu kılıyordular ki Allah bize bir bayram verse deyip Allah bunu buyurdu. Allah'ın buyruğu bilen bu bayram geldi. Eğer kim bu kunda bayram imez dese günahkar bo'ladi. O şunarsan. Bana şu yangi yil yani hayat Ramazon hayitlarini biziki emas desa bu dini bayram gunohkor bo'ladi. Endi dini bayramda faqatgina Alloh buyurganida bo'ladi. Undan u zotdan boshqa hech kim dini bayramni yaratib qo'ya olmaydi. Ikkinchisi g'ayri dinlar bayrami, ya'ni boshqa dinimizdan tashqari bo'lganlarning bayramlari bor. Pasxalari bor, Rojdestvolari bor, boshqalar bor. U endi o'sha dinlarniki, u ham biziki emas. Üçüncü bayram var, bu ictimai bayramlar. Bu biror bir sabab bilan qilinadi. Mana müstakillikka o'xshagan bayram, yoki bo'lmasa ustozlar bayrami, yangi yilga o'xshagan. Bu bayramlar biz aytgan yuqoridagi na islomiy dini bayramga, na boshqa dinni bayramiga muvofiq emas. Buni ziyolilar yaxshi bilasizlar. Bu tamomila yilning yangilanishi munosabati bilan ko'p davlatlarda bayram kuni deb e'lon qilinadi. Xohlasa o'sha kuni bayram qilsin, xohlamasa qilmasin. Hech kimni hech kim majbur qilmaydi. Hech kim hech kimni malomat qilmaydi. Bu har bir insonda o'z ixtiyoridan kelib chiqadigan narsa. Lekin bugun agar hukumatimiz shu kuni bayram deyotgan bo'lsa, demak biz uchun o kuni bayram, o kuni dam olish. U yerda agarki kim aytsa shu kuni bayram qilsangiz savob bo'ladi desa bu noto'g'ri. Chunki u bid'at bo'lib qoladi. Endi u diniga aylantirgan bo'ladi. Savob bu faqat diniga beriladi. Ammo lekin bu muboh nuqtai nazaridan ixtiyoriy ana mustaqilligan bayram, bu ham bir bayram. Har kuni tinch bo'lganimiz o'zi bir bayram. Har kunimiz bo'lsin bayram deb bayram qilib, bir-birini muborak qilib shu kunlarni bir yaxshi o'tkazishlikda hech qanday bir moneylik yo'q. Endi bu narsani hadib har doim ham kavlovrish kerak emas azizlar. Bir-birini malomat qilmaslik kerak. Bir yigit aytayapti. "Ey dangal aytinglar, bu biziki emas" deyapti. O'zidan so'rasiz, qachon tug'ilgansiz deysiz, 1977-yil deyapti. Ha, o'zi ham milodiyda aytayapti-ku. Yanvar, fevral, mart, aprel bu Rim xudolarining ismlari aytilyapti. Lekin azizlar, bular hammasi dini cihatını yokatken dünyaya aylangan hicri kamari yıllarımız bu 12 günden gelip duradı, her daim gelip duradı. Dünya işlerimizi bunu muvaffak kıl almayımız, çünkü reyce kıl almayımız her yıl 12'den gelip duradı. Aytelik bir yıl Ramazan yazdık ise bir yıl kışta gelir.
bir vaqt kelib. A dunyo ishlarimizni mana shu taqvim bo'yicha yurgizyapmiz. Hozir butun dunyoda shunaqa. Shu yil yangilanyapti ekan. Davlat shu kunni bayram deb e'lon qilibdi. Bayram degani bu dam olish degani. Demak, o'sha kunni damda olib, rohatlanib o'tirilibdi. Tamam. Unaqa chuqur ketmaslik kerak. Undan ortig'ini kavlamaslik kerak. Yana qayta aytamanki, kim xohlasa qilsin, xohlamasa qilmasin, lekin bir-birini malomat qilmasin. O'zaro bir-birimizni munosabatimizga hech narsa ta'sir qilmasin azizlar. Bekorga biz bu mavzuni tanlamadik. Qalbimizni ehtiyot qilaylik, bir-birimizni ehtiyot qilaylik. Hammamiz o'zimizni e'tiqodimizda, o'zimiz Alloh haqqazza va jallaga taqvoda turib, boshqa birovlarni bu narsada kalaka qilib, bir-biri bilan janjal qilib, kayfiyatini buzib, jamiyatni o'rtadan bir-birini bo'lib, bunaqa ishlarni qilmaslik kerak. Aksincha, Allohga shukr, tinchlik ekan, omonlik ekan. Mana keyingi yilga ham Alloh bizni salomat etkisin, inshaalloh yana hayotimiz farovon bo'lsin. Mana bunday masjidlarning go'zalligi, bino bo'lishlar ko'paysin. Siz azizlar, namozxonlar bilan mana shu joylarda namozlarimizni o'qib yurishligimizni Alloh muvaffaq aylasin deb qolamiz. İlahım dua kılaylık Allah Hakk'a Azze ve Celle hamalarımızı tinçlik amallikde, birbirlerimizden ahal itfakçılıkta, birbirlerimizde mihru akıbette bulaylık. Her birimiz bu dünyaya keler ekenimiz hiçbir kalbini ağrıtmasından Allah'ın huzuruna barışlıkta nasip kılsın. Allah'ın birbirimizde bulgen muhabbet, sadakat, kettelerde bulgen hürmet, kettelerini küçüklerde bulgen rahm şavkatını Allah bizden alıp koymasın. Yurtimizni farovon qilsin. Mana bu kelayotgan yangi yillar ilohim hammamiz uchun xayrli bo'lsin. Yillarimiz, kunlarimiz, oylarimizni Alloh barakotli qilsin. Shunday umr bersinki, har bir umrimizga shukrona qilib o'tkazishlikni Alloh muvaffaq qilsin. Alloh yurtimizni tinch, vatanimizni obod, turli balolardan, kasallik va illatlardan Allohni o'zi saqlasin. Va sallallohu ta'ala ala xulqi Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين الله أكبر